17. Jon Dakruz mayus va ishtahasi bo'lmay nonushta qilishga o'tirdi. "Jon, nega tamada qilmayapsan?" deb so'radi yangi qallig'i. "Mana bu yerimga tiqilib qolyapti," dedi barmog'i bilan tomog'ini ko'rsatib temirchi. "Senga nima bo'ldi?" "Qizimni sog'indim. Hozir uning shu yerda bo'lishi uchun bor narsamdan kechgan bo'lardim. U xafa bo'lgan paytimda bir qarab qo'ysa bormi, yengil tortardim. Eh, bu boshimga tushgan kulfatlarga o't tushsin. Ularni deb qizimdan ajrab qolmasam edi. Xudo biladi, bu uzoq muddatga cho'ziladimi, yo bir umrgami? Agar podachini o'ldirib qo'ymaganimda, korrejidor oldida qarzdor bo'lmasdim. Uning o'g'li hozir tirik qoladimi yoki o'lib ketadimi, menga mutlaqo ahamiyati yo'q edi. Agar sog'ingan bo'lsang, qizingni chaqirtir. Biroz bu yerda turib, yana senyor Simonning oldiga qaytib ketar," dedi Jonning gapini bo'ldi senyora Josefa. "Erkak kishiga bunday ishlar yarashmaydi, senyora Josefa. Agar Mariana Simonning oldida bo'lmasa, u zerikib yolg'izlikdan azob chekadi. Bugun shunday tushkunlikka tushib qoldim-da. Bilasanmi? Qancha ishlasang ham boy bo'lib qolmas ekansan. Ertaga Portoga jo'navorsammikan? To'g'ri qilasan. Albatta boraman. Pul topiladigan narsa. Shu vaqtgacha hammasini o'z mehnatim bilan ishlab topganman. Qizimga kamroq sep qilarman. Qolganini o'zi ishlab topar. Qizim ham shuni istagan edi." Temirchining kayfiyati biroz ko'tarilib, Portoga borish rejasini tuzdi. Ovqatdan so'ng tirsagini stolga tiragancha xayol sura ketdi. "Haliyam o'ylayapsanmi?" so'radi Josefa. "Shayton xayolimni har yoqqa olib ketyapti. Kasal bo'lib qolgan yoki o'lgan bo'lsa-chi? Xudo asrasin," qo'lini siltab dedi Josefa. "Nimalar deyapsan, Jon? Ichimga chiroq yoqsa yorishmayapti. Ko'nglim g'ash. O'zingni chalg'it. Tashqariga chiq, biroz ishla. Qarabsanki, yengil tortasan." Jon Dakruz ustaxonasiga kirib, temirchilik o'chog'i yoniga keldi. Sandonni oldida mix yasashga kirishdi. Tanish bilishlar temirchining ustaxonasi yonidan o'tib, odatdagidek u bilan suhbatlashmoqchi bo'lishar. Biroq temirchi lommim demasdi. Hazil huzurlarning mavridi emasdek tuyulardi. "Jon, senga nima bo'ldi?" so'radi o'tkinchilardan biri. "Hech narsa. Yo'lingdan qolma. Meni tinch qo'y. Gap sotishga vaqtim yo'q." Yana boshqa yo'lovchi to'xtab gap qotdi. "Seni xudo o'z panohida asrasin, Jon. Sizlarni ham azizlar. Nima yangiliklar bor? Nimayam bo'lardi. Yangilik bo'lmasa, yo'lingizdan qolmang. Bugun kayfiyatim yo'q." Temirchi bolg'achasini chetga qo'yib, g'ola ustiga o'tirib, Jon jahdi bilan ensasini qashiy boshladi. So'ng yana ishga kirishar, ammo ishi unmas. Dam mixni yaxshi yasolmas, dam barmog'ini urib olardi. "Eh, ishi ham qurib ketsin," dedi u va oshxonaga kirib, sopol ko'zachani olib, suv icha boshladi. "Seni qalbimdan quvaman, qorong'u ko'nglimga nur topaman," dedi temirchi yer deb sinib, qo'llarini siltagancha. U ustaxonaga qaytib kirgach, yo'lda xachir minib kelayotgan bir yo'lovchiga ko'zi tushdi. Garchi salqin bo'lmasa-da, u ispan bichimidagi keng yopinchig'iga o'ralib olgandi. Faqat xom teridan tikilgan etigining sariq temir poshnasi-yu ko'zlarigacha bostirib olgan bosh kiyimi ko'rinardi xolos. "Assalomu alaykum," dedi yo'lovchi. "Va alaykum assalom," dedi Jon xachirning tuyog'ini kuzatar ekan. "Xachiringiz yaxshi ekan." "Yomon emas. Siz senyor Jon Dakruz bo'lasizmi?" "Ha, menman. Xizmatingizga tayyorman." "Men qarzimni to'lagani keldim." "Mengami? Fikri ojizimcha, siz mendan qarzdor emassiz." "Mening qarzim emas, otamning qarzi. U menga to'lashni buyurgan." "Otangiz kim bo'ladilar?"
otam qarqanlik Bento Mashado ismli hachirlar podachisi bo'lganlar. Notanish kimsa gapini yarmiga yetkazmayoq, yopinchig'ining ichiga yashirgan miltiqni temirchining ko'kragiga qadab o'q uzdi. Temirchi ortga tisarilib g'o'ldiradi. Kunim bitibdi. Mariana, endi seni ko'ra olmayman. Qotil hurkib ketgan hachirni yurtirganicha yo'lida davom etdi. Hozirgina o'q uzilgan joydan 50 qadamcha narida Jon da Kruz bundan 10 yil avval podachining ko'kragiga o'q uzgan tomonga qaragancha yerga uzala tushib, jon taslim qildi. Yugurib ketayotgan hachirning orqasidan qarab, hech qanday shubha qilmayotgan o'tkinchilar temirchining jasadi atrofiga to'plana boshladilar. O'q ovozini eshitib yugurib kelgan Josefa jonning oxirgi so'zlarini eshitolmay qoldi. U temirchini uyiga olib kirib, tabibga yugurmoqchi bo'lgandi, lekin to'planganlar orasida tabib bo'lib, u Jon da Kruzning joni uzilganini aytdi. Uni kim o'ldirdi? Bir og'izdan so'radi 30 nafar odam. Shu kuni yo'q, Vizeudan sud xodimlari yetib kelib, tergov ishlarini boshlab yubordilar. Ammo qotilning izini topishga yordam beradigan biron bir dalil topa olishmadi. Notarius bor mol-mulkni ro'yxatga olib, uyni muhrlab ketdi. Bu vaqtda Joan qo'ng'iroqlar sadosi ostida qabrga qo'yilmoqda edi. Josefa Mariana uchun qo'shnisiga maktub bitirdi. Maktubni Simon Batalio nomiga jo'natdi. Maktub Simonga kelganda Mariana uning yonida edi. Dastxat menga notanish, Mariana. Muhri ham qora. Mariana konvertga tikilib qararkan, rangi dokadek oqarib ketdi. Men bu dastxatni taniyman. U baqqol Joakimning yozuvi, dedi Mariana. Maktubni tezroq oching, Senyor Simon. Otamga biron korxol bo'lmadimikan? Miyaga har xil fikrlar kelaverar ekanda. Haftaning 3-chi kuni otangizdan xat olgandingiz-ku. O'sha xatida u sog' salomatligi haqida yozmabmidi? Xo'sh, nima bo'libdi? Issiq jonda. Qarang, kim imzo qo'yibdi? Simon imzoga qarab dedi. Josefa Marianiki. Sizga bu maktubni o'sha yozibdi. O'qing. O'qingchi, nimalar deb yozibdi? Bu yoqqa oling, o'zim o'qiy qolay. Simon xatni ovoz chiqarmay o'qiyotgan edi. Mariana tinchimay, Xudo xayringizni bersin. Ovozingizni chiqarib o'qing. Senyor Simon, qo'rqib ketyapman. Baland ovozda o'qing. Sizning ham rangingiz oqarib ketdi. Ey Xudo, nima gap o'zi? Simon qo'lidagi xatni tushirib yuborib o'tirib qoldi. Uning tomog'iga bir narsa tiqilganday bo'ldi. Mariana yerga tushgan xatni olmoqchi bo'lganda, Simon uning qo'lidan ushlab, "Mening bechora do'stim. Ikkimiz birgalashib yig'laymiz. Sizga qo'shilib yig'layman. Chunki u menga ham otadek bo'lib qolgandi," dedi. "Otam o'libdimi?" qichqirib yubordi qiz. "Ha, uni o'ldirishibdi." Mariana dod solib yig'lagancha peshonasini temir panjaraga qo'ydi. Simon uning boshini ko'ksiga qo'yib, samimiy mehr bilan dalda bera boshladi. "Mariana, siz mening ishongan yakka yagona suyanchig'imsiz. Shuni unutmang. Eslab ko'ringa, otangiz so'nggi xatida sizga murojaat qilib, sizning mehribon qo'llaringizdan taom yeyotgan bir baxtqaroni unutmasligingizni yozgan edi. Mariana, sevimli singil jonim, bu qayg'uga dosh bering. Bo'lmasa u sizni xarob qiladi. Menga bo'lgan muhabbatingiz hurmati qayg'u alamni yengishingiz kerak. So'zimni eshityapsizmi, qadrdon do'stim? Yig'lashimga ijozat bering. To'yib-to'yib yig'lab olay," dedi Mariana. "Ey Xudo, jinni bo'lib qolmasam edi. Unda mening holim nima kechadi? Qalbi mehrga to'la Marianadan boshqa kim tortayotgan azoblarimni yengillashtira oladi? Yaratganga ishonish uchun menga kuch-quvvat bag'ishlaydigan so'zlarni sizdan o'zga kim ayta oladi? Yo'q, Mariana.
Siz es-hushingizni yo'qotmaysiz. Chunki siz uchun aziz inson ekanligimni, siz meni sevishingizni, menga ravo ko'rilgan do'zax azoblariga siz ham jasurlik bilan qalqon bo'la olishingizni men yaxshi bilaman. Yig'lang, singiljonim. Yig'lang. Faqat yosh to'la ko'zlaringiz bilan menga tikilib-tikilib yig'lang.